5000 dolar pliz bor. Oyiga 1,5 2000 dolar daromad topmoqchimisiz? 5000 dolar bilan qanaqa biznes qilishni bilmayapsizmi? Unda videomizni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilinglar. Assalomu alaykum, sizlar bilan Rustam Kosimov. Bugun biz Toshkentning Sergelisidagi Baxtiyor akamizning akva sexlariga kelganmiz. Ya'ni video davomida ko'radigan bo'lsalaring, ofisga kirib, Baxtiyor akamizni o'zlaridan qanday qilib 5000 dollar tikib, oyiga 1,5 dollar daromad topish mumkin va oyiga 1,5 dollar topish uchun nima-nimalar kerak bo'ladi, qanday ish jarayonlari qilish kerak, shular haqida Baxtiyor akamiz bilan batafsil ofisda suhbatda olib, sizlarga tushuntirib o'tkazamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, pastdagi qizil podpisasi tugmasini bosib qo'yinglar, videomiz yoqsa klass, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Qani bo'lmasam ketdi. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka, sizga aka. Baxtiyor akamiz ushbu akva sexining egalari. Baxtiyor aka, ushbu akva biznesi bilan shug'ullanayotganingizga qancha muddat bo'ldi aka? Men bu akva biznesimdan, yeshilromlar biznesimdan shug'ullanayotganimga 15 yildan oshdi. 15 yildan oshiqroq uje tajribaga egasiz. Hozirgi kunda mana bir kunda necha kvadrat akva tayyorlaysizlar aka? Blogger bo'lmoqchimisiz? Blogger bo'lish uchun sizda qo'rquv hamda ikkilanish sizni qiynayaptimi? Negativlar muammo tug'diryaptimi? Buni qanday o'rganishni bilmaysizmi? Unda bizning onlayn kursimiz siz uchun. Oybek Qosimov YouTube va biznes blogerlik kursi. Obunachilar sonini oshirish, video uchun mavzu topish, videolarni joylash tahlillari, cho'qqi videolar tayyorlash, qo'rquvlarni yengish, ijtimoiy tarmoqlar bilan ishlash, videolarni rekomendatsiya qilib chiqish. Bu kabi sirlarni o'rganishingiz mumkin. Shoshiling, qabul soni cheklangan. Hozir bizani seximizda 25 kvadratdan 35 kvadratgacha akfa eshiklari tayyorlab bera olamiz. Bir kunlik. Asosiysi mana boshlanishida mana shu akfa biznesini boshlaganingizda necha pul bilan boshlagansiz? Qanaqa bo'lgan ekan? Men bu biznesni boshlamoqchi bo'lib, shu biznes bilan shug'ullanayotganlarga aloqaga chiqqanimda menga 25 ming dollar pulim bo'lsa harakat qilsam bo'ladi, bo'lmasam ilojisi yo'q deyilgan edi. Men shu biznesini keyin 1000 dollar pul bilan boshlaganman. Bir akamizdan. O'sha paytda. O'sha paytda 1000 dollar qarz olib boshlaganman. Hozirga mana videoda boshida aytib o'tib ketdi. 5000 dollar tikib, oyiga 1,5 dollar daromad topish mumkin, ya'ni akfa ishlab chiqarish biznesidan dedi. Qanday qilib oyiga shu 1,5 dollar daromad topish mumkin akfa biznesidan? Bitta uyga uchastkani zakaz qabul qilinsa, o'sha yerda kamida 80-100 kvadrat metr eshik romi bo'ladi. 80-100 kvadrat metr eshik rom, misol uchun hozirgi kunda plastmass sviylari oqlari 650 ming so'm kvadrat metri bo'ladi. Olib borib o'rnatishlari bilan. 100 kvadrat olsa, bu yerda hozir aytaman. Hisoblab chiqsa 650 million so'm pul bo'ladi-da. 100 kvadrat metr akfa eshiklar. Bu har bir kvadrat metrdan 10 dollardan foyda qoladi. Biz o'zimiz kvadrat metriga 10 dollarga ishlaymiz. Mana shuni o'zida 6,5 ming dollar foyda qovatdi. Hozir bunda hisoblab chiqilsa, ana bitta zakazini o'zidan, bitta zakazi o'zida 10% foyda qolganda, mana hisoblab chiqaveringlar, matematikaga hisoblab chiqsa bo'ladi. 6,5 ming dollardan har bitta zakazda 650 dollar pul qovatdi. 10% qolganda. Bir haftada bitirsa bo'ladi bu zakazni. 100 kvadratni bu bizani seximizni bu 2 kunda bitiradi. Kichkinaroq sex bo'lsa, bitta yordamchisi bilan birgalashib agar boshlasa, bir haftada bitiradi. Bir haftada bitirgandan keyin bitta zakazni bitta uchastkani o'zidan kamida 650-700 dollar foyda qiladi. Bu oyiga 3-4 tani uchastkalarni bitirib tashlasa bo'ladi. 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 Endi ko'pchilikka qiziq, Baxtiyor aka sizga shogirdlikka tushsa bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi? O'rganish, akfa biznesini o'rganmoqchi bo'lsa. Aloqaga chiqsa o'rgatamiz, shu yerda mana hozir shu yaqinlarni o'rgatyapmiz, nechta odam o'rgatdik, Xudoga shukr, yaxshi natijalarga erishib, o'zining shaxsiy akfa sexi bor. Bir oy, 1,5 oy ichida hammasini klient olishdan boshlab qanaqa qilib yasab, olib borib o'rnatish, qattiq material olish, hammasini o'rgatib qo'yamiz. O'rganmasa bo'ladi. O'rganmasa bo'ladi. Bir oy, 1,5 oy ichida o'rganamiz. 1,5 oy ichida deganingiz, shetga kelib, yotib, hammasi ichida, to'g'rimi? Hammasi ichida, shu yerda joylarimiz bor, ikkinchi etajda yotoqxonalarimiz bor, dushlarimiz bor. Uch mahal ovqat beramiz o'zimiz, hammasini o'rgatib yuboramiz. Joyimiz katta.
Demek organik muamma bastı mı? Organik muamma mas. Organik şu bizden kursada okup çıksa yani yağı ki özümüz sek açılışı gibi yardım beramıza. Yardım beramıza. Hemmesini sponsorluğu kılıp sek açı beramıza özümüzü ki okşatıp. Koyan malumotladı bu mesela. Bahtör eki sekçe yüreli. Koyan malumotladı sekta devam ettirəmiz. Kıbbaladı. Anazlar sekti çiğim kirib oldu. Bu yerde hazır bahtör eki neç kişi işledi? Bu da hazır 6 kişi işledi. Yani şu da hemmeligisi özümüzü işçilerimiz. Bundan taşkarı bahtör eki ofiste ayeti ötüp etti. Şagırtlar hem çıkarganımız dedi. Ha, şagırtlarımız var. Ne işte şagırtlı işte uzlarını çıkarganısıyla? Şu payet geçe hazır künde şu İşimiz orkazdan organib daromad qilib sex ochganlar 150 tadan oshgan. 150 tadan oshgan. Erishgan natijalari qanaqa bo'lgan? Hammasini shaxsiy o'zini biznesi bor, uy, joy, mashina hammasini qabul qilishgan, o'sha 1 yillik ichida zo'r natijalarga erishgan. Bu 1 yillik ichida demak. 1 yillik ichida. Baxtiyor aka, akva biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, birinchi o'rinda nima-nimalar kerak bo'ladi? Akfa biznesi bilan shug'ullanish uchun birinchi o'rin maqsad kerak bo'ladi. Maqsad. Ha, ikkinchi o'rin, ha. O'rganish kerak. Shuna sohani birinchi o'chib o'rganib chiqish kerak. O'rganib olsa bu sohani ustasi bo'lsa hamma narsasini topadi, instrumentlarini. Mana bunaqa payka kerak bo'ladi, arra kerak bo'ladi. Bu payka nima qilib beradi mana? Bu payka plastmassalarni burchaklarini ulab beradi bir-biriga. Yopishtirib beradi. Yopishtirib beradi. Bulari kesadiganlari bo'lsa kerak. Ha, bu remont degisi. Mana buni so'yib yo'qsiz. Akfani kesib beradigan mana mana shu burchaklarini kesib tarsovka deydi. 45 gradusga kesib beradi burchaklarini. Endi mana shu instrumentlariga nech pul ketadi? Bu instrumentlariga 3.500 dollar pul ketadi. Mana shu 3.500 dollar bilan avvalo ishni boshlasa bo'ladi. Avvalo ishni boshlasa bo'ladi. Zakaz olishlari qanaqa bo'ladi, ishni qanaqa yurgizadi, barchasi o'zlarini o'rgatadi. Barchasini kursimizda o'rgatamiz hammasini. Shu qatori Baxtiyor aka asosiysi akva biznesi bilan shug'ullanayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Akva biznesi bilan shug'ullanayotganda mijozga e'tibor berish kerak. Mijozni ko'ngliga yoqadigan darajada buni kachitlik yasab berishga e'tibor berish kerak, ahamiyat berish kerak. Bu materialiga ahamiyat berish kerak. Buni har xil materiallar chiqib ketgan. Sifatga demoq. Sifatiga materiallar anu yil sayin sarg'ayib ketadiganlari bor, yil sayin oqarib ketadiganlari bor ranglilari. O'zida shu paytgacha birorta insondan shu norozichilik bo'lganmi? Akfani yaxshi qilmayapsizlar yoki sifatsiz bo'ldi degan holatlar bo'lganmi? Endi bo'lib turadi orada har xil holatlar-yu. Sifatsiz degani mana shu oynani agarda bir dona ninadek teshik qolib ketsa, oynaning ichi tellab ketadi. Yani terlab ketgandan keyin bu oynani ikki qavatli bu oyna. O'rtasi terlab suv oqib yotadi. Keyin mijoz bizadan telefon qilib, mana shuni oynanglar terlab ketibdi deb e'tiroz bo'lsa, uzr deyiladi, borib oynani yechib, o'rniga boshqa oyna yasab, olib borib o'rnatib beramiz. Endi bey parvardigor. Demak, garantiyali ish. Ha, garantiyali qilamiz, tiqqitsi tuzatib hammasini qilib beramiz. Hozir bitta kelib shogird bo'lib ish yurgizayotganlar bormi? Bor, bor. Mana shu jiyanimiz ham, ukamiz ham shogird. Assalomu alaykum. Yani bir oydan oshdi ishlayotganiga uje 100% o'zi yasashi ham, mana shu oynalarini ham, o'rnatishi ham hammasini o'rganib oldi. Xudo xolasa hozir klientlar bilan gaplashib, mijozlar bilan gaplashishlarni, razmerlarni borib o'lchashdan o'rgansa tayyor usta. Uje o'zlari yo'q. Ha, o'zi yasashi ham, hammasini o'zi yo'lga qo'ya oladi. Aka, hozir ish jarayoni qiyin kechmadimi aka o'rganish bilan? Kelganingizga bir oy o'tdi shu. Sekin ish ketyapti. Ish ketyapti. Endi qanchada usta bo'ladilar, Baxtiyor aka? Uje usta bo'lib qoldi bu bola bir oydan. Bir oy bo'ldi kelganiga. Uje usta bo'lib qoldi. Xohlagan kuni Baxtiyor aka menga ham ochinglar desa bo'ldi, harakat qilib ochamiz. Hozir endi shu yerda bu o'g'lim og'aynisidi. Şeyin bir gelişip şu tür işler yürüttü. Şu katarı Baxtiyor aka eğer akfesi hıklaman ise şu yerde kelip organik etkenden taşkarı yara koşanca investörle işte yürgüz gani ya ozim investörle kılıyor. Ha ozim investörle kılaman. Demek azizler asosiyse birinci oranında maksat yani ayı şu ozimizde Özbekistan'da daromad topish
chetga chiqmasdan oila barida daromad topish maqsad bo'ladigan bo'lsa, oyiga shu 1000 dollardan oshiqroq daromad topish maqsad bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsalar, Baxtiyor akamiz bilan gaplashib, shu yerga kelib, ya'ni Akfa biznesini bemalol boshlashlaringiz mumkin. O'rganish umuman muammo emas, kelasizlar shu yerda yotib olib, bemalol shu 1 oydan oshiqroq vaqt mobaynida Akfa biznesini o'rganib ketsalar ham bo'laveradi. O'rgatishadi. Bundan tashqari mablag' kerak bo'ladigan bo'lsa, Akfa biznesiga kirish uchun Baxtiyor akamiz o'zlari ham bemalol pul tikib, ishni yo'lga qo'yish uchun yordam beradilar. To'g'ri. Baxtiyor aka, yurtdoshlarimiz aloqaga chiqib, mana shu sexizda ishlamoqchiman, siz bilan birga ishlasam bo'ladimi, deydigan bo'lsa, shunaqa taklif bo'lsa, ishlasa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, aloqaga chiqsin. Demak, bu bilan nima demoqchimiz? Agar o'rganadigan bo'lsalaring, shu yerda birinchi bo'lib Akfa biznesini, sir asrorlarini o'rganadi. So'ngra shu yerda qolib ishlaydigan bo'lsa bo'laveradi. O'ziga shotdan sex ochib beramiz, o'ziga zakazob beramiz, olchib beramiz. Ya'ni bu taklif o'zlaringa bog'liq. Bu yerda ishlash imkoniyatiga ham egasizlar. Xohlasalaring, o'z shaxslaringizda Akfa biznesini boshlab turib daromad qilsalar ham bo'ladi. Baxtiyor akamiz har qanday yo'l bilan sizlarga yordam beradilar. Akfa biznesi tomonlama bilim tomonlama ham xohlasalar ham ish bilan ta'minlab beradilar. Azizlar, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Kanalimizda mehmonlar videomiz yoqmagan bo'lsa, dislayk tugmasini bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Sog' salomatda bo'linglar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha.